من گرافیک دیزاین اوکوچیسه خود در گنوان ازیمه مندن اصل الدرک فوندیشن کورسنده بر آی اوکام من اوندن کین گرافیک دیزاینه قزقدم گرافیک دیزاینده اوکوب keyinchalik arxitektura dizayn kursidan o'qiyapman. Hozirda endi ba'zi chet tilini bilish kerak, shuning uchun ham ingliz tili kurslarini o'qiyapman. Hozir ingliz tilidan foundation kursida o'qib boraman. Shu datani boshda reklamasini ko'rdim. Lekin o'yladim, reklamasini bo'lmasa kerak deb o'yladim. Lekin kelib ko'rdim, haqiqatan shunday ekan. Atmosferasi zo'r, gap yo'q. Endi boshda kompyuterni uncha yaxshi tushunmaganim uchun ham foundationdan boshladim. Arada bir aydan pauza bo'ldi. Shu vaqtda yarim oydan keyin ingliz tilini davom ettirib, ingliz tilini o'qib turgan vaqtimda grafik dizayn yozildim. Ilham Atajonov kurs ustozimiz. Darslar ajoyib bo'ldi. Endi grafik dizayni bu daraja qiyin bo'ladi deb aytmadim, lekin yaxshi bilan o'zining qiyinchiliklari bor ekan. Bir oyning ichida Photoshopni o'rgandik. Buni mukammal darajada bilmasam, yaxshi o'rganib chiqdim. Photoshopni boshda oddiy eng birinchi darsda fon qo'yib, orqa fon qo'yib, eng oddiy uy maketini yaratib ko'rdik boshda. Hozirda esa SMM mavzusida darslar o'tib boryapmiz. Men o'zi shu yerda o'qib yurman. Bu yerda o'qib yurganim uchun o'qib yurganimiz katta bir baxt. Ota-onam yuzini yerga qaratmayin. Shular arzu etganim, masalan, shu meni qizim deb faxrlanib yurgidim darajada qiz bo'lyapman o'zim. Xolasa o'zim shu 10-chi sinf bo'lishimdan qaramin hozirdan boshladim masalan ba'zir keyinchalik ham o'qishni davom ettiraman tashakkuyimman o'zi asosiy soham arxitektura bo'lgani uchun ham masalan arxitekturada uylarni modellarni yaratib natish kerak bunga ham qo'shimcha tarzda masalan o'zingizdan qo'shib photoshop atishingiz mumkin uni masalan ichki dizaynlarni yaratishingiz mumkin uyni yaratib turib uni ko'rib qarabga yotib qo'ymaysizku masalan shunga bezak berasiz masalan har xil pardalarni bo'lmasa kitob javonlarini qo'yib tuzatish uchun ham photoshop dasturi kerak deb o'yladim boshda shu grafik dizayndan boshlab keyin arxitektura dizayni yozacham maqsadlarim niyatlarim shu sohani mukammal egallab toshkentda ishga joylashib shon taraflarda shu o'zbekiston hududidan masalan amerika hududlarida shuncha binolar qurilib turibdiku bizan o'zbekiston hududlarida ham shuning binolarni qurish niyatlarim bor